Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakotuh. Kuningiz xayrli barakotli bo'lsin. E'tiboringizga hozirgi kunda BYD Seagull degan yangi qora rangdagi mashinamiz kirib keldi. Ushbu mashinani to'liq zarar bilan 405 km masofani bosib o'tadigan hozirgi kunda Changan Benben Yestar mashinasini oldida qoldirib kelmoqda. Qarshi zo'r holatlari mana qora rangda sotuvimizda tayyor turibdi. Xudo xohlasa, azar qilib minib yursangiz ham bo'laveradi. Ushbu mashinamizni rullari ko'rasiz, kruz kontrollari ham mavjud. Stolslari ham vashi cho'tki joylashgan, bezprovodni zaryadchilari ham mavjud. Monitorlarimiz Android tablo hisoblanadi. Hozirda ushbu mashinamiz sotuvimizda tayyor. Ekranda ko'ringan raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilsangiz bo'laveradi. Chiroyli narxlar qilib beramiz inshaalloh. Balonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Balonlari ham zo'r idealni holatdagi BYD Seagull. Haqiqatan mashina 4 km arziydi. Hamma yo'g'i cho'tki. Oldi fara suvlari mana ko'rib turganingiz LEDdan qilingan. Oldi ko'rinishda xunukroq, lekin balaqali mensalar bo'ladi, xudo xolasa. Ekranda ko'ringan raqamga qo'ng'iroq qilasizlar. Qisqacha ma'lumot bo'ldi. Xudo xolasa mashinani tashqariga chiqqanda ham cho'tki ma'lumot qilib beramiz.